Kelik damlaning pulini taqlang, qo'yib yuboring. Omon bo'lsin, va alaykum, sog' bo'lsin. Damlamiz, ustozimiz omon bo'lsin. Iskandar Baxtiyor akamizdan 50 ming so'm, Meshan bobo, Mannafar Ishon bobomizdan pensiyani puli. Ko'ramiz, mana 30 ming so'm Qodirov O'tkir akasidan, Qo'chqor O'xtam akamizdan Qodirov, Pirnazarov Ahmad polvondan 100 ming so'm salom kelgan. Qani toy! Erkak toy! Ot bo'ladigan toy! Jilovni qo'yvar! Qani, qani, toy, toy! Omon bo'lsin. Yana Otabekmi? Omon bo'lsin, ey Toshkent to'lqin akamiz. Toshkentdan to'lqin akamizda otiga Otabek polvonga bir qarsak bo'lsin!